Abdulaziz! Otim ben çakırıyapman kim? Günü keçe içtimai tarmoqlarda bitti oğlum bor, bitti diye otanın hayqırığını hammamız tomosha qildik. Bolamı topup öligini bo'lsam bir bag'rimga bosish xolos, boshqa hech narsa emas. Vidimiz kamligi, aloqa sababli, oqim tezligi sababli. Ha shu bir insonni hayotidan suv ustun bo'lmasa kerak. Şu suvni quritish kerak bo'lsa, shu xolos, shunda osongina. Bular ham qiynalmaydi mana u bolalar ham. Bechoralarni qarang turishini. Imkoniyat darajasi tushirib berdi, inshootlarimiz muzlab qolmasligini ham ta'minlayapmiz, hisobga olyapmiz. Abdullazizning murdasi 11-12 kundan beri hali topilgani yo'q. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda bitta o'g'lim bor, bitta deya otaning hayqirig'ini hammamiz tomosha qildik va ko'rdik. Juda ham ko'p videolarni internet tarmoqlari orqali bizgacha yetib keldi. Hozirgi paytda biz aynan shu cho'kib ketgan bolani Farg'ona kanaliga yetib keldik va biz jamoamiz bilan birgalikda jurnalistik surishtiruvimizni davom etmoqdamiz do'stlar. Marhumning yoshi 17 yoshda ekan, 22 dekabr kuni shu Farg'ona kanalida cho'kib ketgan. Taxminlar qilinishi bo'yicha yonida ikki do'sti ham bo'lgan va biz jurnalistik surishtiruvimiz davomida har bir insondan kerakli savollarga javob olishga harakat qilamiz. Yana bir narsani qo'shimcha qilib aytib ketmoqchiman. Abdulazizning murdasi 11-12 kundan beri hali topilgani yo'q. Hozirgi paytda favqulodda vaziyatdagi har bir xodimlar yetib kelgan. 11-12 kundan beri marhumning murdasini oqtarish bilan ovora. Hozirgi kadrlarimizni sizlarga taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Bek Aketov, ochiqlik siyosati bilan birga bo'l. Assalomu alaykum, hurmatli Bek Aketov kanalining aziz obunachilari. Bugun men sizlarga eng zo'r ilovani taqdim etmoqchiman. Bilib turibsizlar, Mosbet Uzcard orqali komissiyasiz mablag' kiritish va chiqarish qulay ilova, eng asosiysi sayt o'zbek tilida, O'zbekistondagi ishonchli bookmaker, cashback va boshqa aksiyalar va eng zo'ri esa registratsiya uchun 3 million so'mgacha bonus. Albatta kommentariyada sizlar silkasini qoldiraman, bemalol kirib omadingizni sinab ko'rishlaring mumkin. Ketib qoldi, uni arqon bo'yicha yuraman. Buni ushlamaysizda endi shunda ketasiz. To'xtarasiz. Ehtiyot bo'ling. Signal bilan yuring. Qidiruv ishlari raqsi bu nimalarga umuman gap so'z yo'q. Qidirishyapti qo'ldan kelsa, sovuqdi, men boshqani boshqadi, men qilishyapti-yu. Suv masalasi jinni qiynab qo'yapti. Hozir o'zlaring mana ko'rlaring, suvni tagida oqim baland. Ular ham eplab yuralmayapti. Shunga suvni pasaytirib berishsa kerak bo'lsa, xalq mana mahalla ko'rib turibsizlar, shuncha yordam beri. Tushib kerak bo'lsa, mana shu katta bo'lgan hammasi. Yugurib oqtarib topib olamiz. Hech nimasi yo'q. Bularni ham qiynab hamma shu Nahot endi hozir erish mavsumi yo'q-ku, suvni qissa bo'ladi, pasaytirsa bo'ladi suv. Biron bir murojaat bilan tepadagi insonlarga chiqdik, chiqsak aytdiki, viloyatlar bilan kelishilgan holatda dedi, shunaqa dedi, pasaytirib beramiz dedi. A xo'p dedim, kecha kuni 2 metrga yaqin 1.5 metrga pasaydi-yu, uni iloji bo'lmadi dedi. Umuman endi hali suv, katta suv bor, ko'rib turibsizlar o'zlaring, katta suv. Hozir birovni suvga tush degani xijolatsiz endi hali eshitishimizga qaraganda o'sha 2 metr suv ham mahalladagi insonlar o'ziga suv ochganligi uchun kamaydi deb aytishyapti, shu rostmi? Yo'q, yo'q, uni pasaytirishdi, haqiqatdan ham ozmas unaqa qilishdi.
Xudo xolasa endi yetamanga o'sha suv boshqarmasiga kelib aytibdi, 1 metr qoladi, xudo xolasa suv yetamanga deyapdi. Hozir pasaytirishdi. Agar o'shunaqa bo'ladigan bo'lsa aytibdi, u yugurib bo'lsa ham topib olaman da, xudo xolasa. Bor, bir ikkita o'rtog'i bo'lgan ekan shu yerda. Endi men o'sha paytda endi Qirg'izistondan qo'nib O'zbekistonga o'tib shunday telefon qilsam shu holatda. Rossiyadan kelyapti. Men endi undan ko'ra aytmaymanmi, bekitmay. Ey bola, onangni ol, buvam ol, kemani kutib ol demayman. Men ayapman ularni endi. Bu Xitoy chiqargan u kasal endi qana o'taman O'zbekistonga. Bir agar bir narsa bo'lib qolsa bir davolanib, sekin uyga o'taman degan maqsadda o'shna qilibmanda. Deganda xursand bo'lib meni kutgani borarmidi. Hamma yo'g'ini yechgan ekan, shu yerga tashlagan ekan, hozir prokuraturada ekan. Hamma yo'q ko'rdim o'sha kuni to'g'ri Rossiyadan keldi, to'g'ri mashga keldim o'kan oldi bo'yi. Endi unisini o'shib, endi adashmasam o'z joniga qasd qilish deyapti. Biroq endi bilmayman aniq to'g'risi. Endi bolalarni aytish bo'yicha o'zi tashladi deyapti. Endi uni o'sha uch o'g'ildan boshqa xudodan boshqa hech kim bilmaydi. Yonida do'stlari bo'lgan. Uchtasi bo'lgan ekan, endi bilmayman men. Endi uni hali topib olaylik. Men unaqa narsaga bosh qatirganim yo'q hali. Men faqat oldin topay, uni ekspertiza aytsin nima bo'lgan, biror joyi tan jarohati bormi, yo'qmi? Unga qarab turib ma'lum bo'ladi. Asosiy maqsad shu bolamni topib, shu o'ligini bo'lsa ham bir bag'rimga bosish xolos, boshqa hech narsa emas. Shu boshqa hech qanaqa bir shu menga shu suvni quritishga kerak bo'lsa yordam beringlar. Shu shuning uchun men internetga chiqib va ularga iltimos qilib haligi nima qilgandim. Shuning uchun chiqaruvdim. Siz eshitgan rahbarlarga nima demoqchisiz? Yo'q, rahmat, qo'ldan kelgancha ular ham yordam beryapti. Yo'q, men so'ragan narsani qilib berisha olmadim. Shu suvni quritish kerak bo'lsa shu xolos, shunda osongina. Bular ham qiynalmaydi mana u bolalar ham. Bechoralarni qarang turishini. Suvga tushyapti, chiqyapti, bularga ertaga desa bular ham axir ming davlat o'zi tanlab ishga kirgan taqdirda ham o'z qovoni qarang. Bo'pti, o'shada, o'shaning uchun meni eplasholmayapti ham. Misol suv tay oqizib ketyapti. Bu oson narsa emas, bularni ham to'g'ri tushunish kerak. Rahmat shunchalik, misol o'zini jigaridek oqtarishyapti. Hatta mo uchastka boshlig'i, kanalni boshlig'i Absamat aka ham nihoyatda katta yordam beryapti. U ham zo'r, mahalla ko'y ayniqsa. Hech narsaga birdan aqlishmay, kechqurunlari kerak bo'lsa postga chiqishib yordam berishyapti hammasi, rahmat. Yo shu suvni quritishib bersa, shu tofosam shu bo'ldi, shu bir marta shu bag'rimga bosmasam armonim qolmaydi, shu xolos. Boshqa qutqaruv ishlarini faqat shu suvni ko'pligi shu xolos, shu xalaqit qilyapti. Endi hozir endi men bilmayman, endi balkim fermerlar yo'qib qo'yayotgandir. Yo ja u darajada misol nima bastur, endi bilmayman endi to'g'risi. Ana shu to'ppa to'g'ri endi men kichkina odamman, narsa deyishgacha kattalarga o'shuncha iloji yo'q. Shu bularni chaqirdim, kelinglar, menga shunaqa chiqaringlar, bir xalq ko'rsa shu kattalarga insob berib qolar balkim degan niyatda shunaqa qilib chiqardim. Shu maqsadim shu suvni pasaytirib berishsa. Qo'lingizni oxirgi marta qachon ko'rgansiz? Telefonda o'sha kuni ertaman ko'rdim. O'sha kuni ertamas aeroportga chiqib ketayotganimda ko'rdim, faqat telefonda. Holatini yaxshi edi, yaxshi turuvdi. Hech qanaqa o'zgarish yo'q, yo'q. Unaqa o'zgarish, balobat, unaqa narsa yo'q edi. Shu bilan samolyotga chiqdim, keyin internetim o'chdi. Sabab bo'lgan bo'lishi mumkin. Endi unisini ko'p ham bilolmayman men endi. Endi kim biladi, endi sevgan deyapti, bir balo deyapti o'rtoqlarim. Men aytibman, hali unaqa narsaga boshimni qatirganim yo'q. Oldin shu top foli, keyin bosh qatiray unaqa narsalarga deb. Umuman unaqa narsalar o'ylaganim yo'q hali. Abdurasul yosh necha dedi? Abdurasul 16 ga kirgan 2004 da. 6-fevral 2004, 6-fevral. Eng katta o'g'lim, bitta o'g'lim edi, ikkita qizim bor, bitta o'g'il edi. Bitta, endi qizim bor, ikkita qizim bor, endi o'g'illardan yolg'iz edi, yolg'iz o'g'lim.
Oqova suvlar xo'jaligi boshqarmasiga mana shu marhumning otasi tomonidan bir necha marta murojaat qilingan va ularni aytishi bo'yicha mas'uldan ham izoh oldik. Bir necha marta suvni sathini pasaytirib berdik g'ovvoslarga oson bo'lishi uchun deb ma'lumot berishdi. Lekin g'ovvoslarning aytishi bo'yicha lekin suvning pastki qismida oqim haligacha baland, ya'ni 1 metrdan suv sathi baland bo'lgani uchun qidiruv ishlarida hozirda ular qiyinchiliklarga duch kelayotganini va shu sababdan ham qidiruv ishlari 12 kunga cho'zilib ketganini aytishdi. Va bizga bugun va'da berishdi. Mas'ullarni aytishi bo'yicha 20 soatdan so'ng suv sathi 1 metrgacha pasaytirilishini va'da qilishyapti va biz ertaga ham mana shu manzilda bo'lamiz va qidiruv ishlarini birgalikda mana shu yerdagi ko'ngillilar va favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlari bilan birgalikda kuzatib boramiz. Pasaytirilmayotgan sababi hozir to'liq pasaytirilmayapti deyilyapti-yu, lekin pasaytirib berilyapti. 3 marta pasaytirib berdik. İmkoniyat yaratib berdik. MCS tushib qarab ko'rib olishdi. Qayiqlarda jalb qilinishdi. Lekin bu past tomonda kanal 200 km kanalda bu uzunligi 200 km'dan oshiq. Dükür bor. O'zbekiston beshariq hudud oralig'ida dükür bor. Shu dükürdan hozir 6 kuba suv o'tyapti. Agar o'sha qurib qoladigan bo'lsa, muzlab qolish ehtimoli bor. O'shaning uchun biz to'liq quritganimiz yo'q. Endi hozir viloyat bilan kelishdik, to'liq tumanda suvlarini oldik past tomonda. O'sha tomonda to'ldirib turamizda, to'ldirib turamiz. Hozir tepadan 40 kuba suvni olib tashlaganmiz. O kuni 30 kuba suv olardik. Olayotgan 80 kuba suv olayotgan bo'lsak, o'shanda 50 kubaga tushirardik. Endi hozir tepa tomonda 30 kuba suv qoladi. Mana shu yerda 1 metr qoladi ertagalikka. Qancha soatda shu bo'ladi 1 metr? Endi kecha yetib kelish 15 soat. 11 kundan beri qidirilyapti shu, lekin shuni ertaroq shuna qilib tushirish iloji. Tushirib berildi, 3 marta tushirib berdik. 3 marta tushirib. 3 marta tushirib berdik. Suv gorizont tushirdik, marhumning otalari bilan ham bog'lanib turibmiz. Endi kanalda kengligi 40 metrdan oshiq, chuqurligi 4 metr. Endi imkoniyat darajasida o'sha yerda biz imkoniyat darajasida tushirib berdik, inshootlarimiz muzlab qolmasligini ham ta'minlayapmiz, hisobga olyapmiz. O'shaning uchun demak, biz o'sha bir 20 soatda ertaga tashib ertaga yetdim menga. 1 metr suv qoladi bu. Xudo xolasa ertaman shunaqa bo'ladi. Ertaga o'shanga hozir MCS bilan ham gaplashdik, mahalla bilan ham gaplashdik. Imkoniyat darajasida ertaga maksimal ko'rib olamiz. Keyin yana suvni ochmasak bo'lmaydi, chunki inshootlarimiz muzlab qolsa, aholi xavfsizligini ta'minlashimiz ham biz vazifamiz. Keyin endi muzlab qolsa, bu shunday boradiki, kanal borib turib dahana soyida taydan o'tib ketadi. Endi u joylar qurib qoladigan bo'lsa, ichkari muzlab qolsa, keyin suv borsa, u joyda dimlanish hosil bo'lib, xavf paydo bo'ladi aholiga. Buni ham hisobga olishimiz kerak. Biz imkoniyat darajasida tushirib, imkoniyat darajasida yordamini beryapmiz. Hozir endi bugun maksimalga tushirdik. Endi viloyat to'liq suvini bekitdik, chunki u tomonlarni dimlab olyapmiz. Men qutqaruvchi Abdullayev suvda qutqaruv guruhi maxsus vazifalarini bajaruvchi suvda qutqaruv guruhida ish olib boraman. Hozir suvda qutqaruv jarayonida hozir suvdan chiqganimiz holatda imkon boricha ish olib borilyapti. 10 kundan beri suvda qutqaruv ishlari bilan oqim tez oman. Hozir nihoyatda havo harorati minus daraja bo'lgani bilan ishlarimizni olib boryapmiz imkon darajasida. Xudodan so'rab endi. Sovuq emasmi? Sovuqligi sovuq aytibdi-ku, minus darajada. Hozir minus 7 ta tashqi tarafda bo'lganimizda suv ichilishi minus 10-15 darajada bo'lyapti sovuq. Oqim tezligi pastda tezroq deyishyapti. Ha, 2-3 barobar tezroq. Pastda. Ha. Tashqaridan sekinga o'xshaydi. Tashqi tarafda sekin nisbati bilan suv tayda o'ta tez. Mana shu imkon darajasida suvda qutqaruv ishlari olib borilyapti endi. Suv tayda mana yurganingizda paypaslab qidirishga harakat qilasizmi? Albatta, shu imkon darajasida shu orqali, chunki loyqa sababli vidimisi kam ko'rish qobiliyati demoqchiman. Bir ikki kilometr imkon darajasida qidirib olib borilyapti ishlari.
Ya pakka hozirda qidiruv ishlari olib borilyapti imkon darajasida. Chunki hali aytayotganimdek suvda vidimiz kamligi, loyqa sababli, oqim tezligi sababli suvda havoni haroratiga ham inobatga olsak, imkon darajasida qiyin vaziyat. Suvga qiyinchilik tug'diryapti. Kasbimiz shu imkon darajasiga harakat qilib, Xudodan so'rab tushib yuribmiz. Oldin shunaqa oqqan holatlar bo'lgani? Albatta. Shunda suvlar tushirilganmi? Emas. Shunda suvlar tashlanganmi, kamaytirilganmi? Albatta, kamaytirilgan. Hozirgi paytda kamaytirilgan. Asosiy endi suv bo'lganligi bilan aholiga ko'p bu istimali dehqonchiligiga kerak bo'lgani uchun bu endi kamaytirilish kam miqdorda. Hozir yoz mas'ul. Hozir juda ham kerak emas ko'p. Ha. Qish fasli. Qish fasli. Yani imkon boricha kamaytirishib endi agar vaziyat qilib bersa sizlarga foydasi bo'ladimi, topshiriq soro bo'ladimi? Albatta, imkon darajasida shu suv bosimi ham kamayadi, keyin ko'rinish qobiliyati ham osha suvda oqim ham tez bo'lmaydi, chunki suv bosimi kamayganligiga. Yaxshi bo'ladimi? Bola nihoyatda o'qimishli yaxshi bola edi. Bu ish endi mahallaning boshiga tushibdi-da endi. Bola yaxshi, ota-onalari, hammalari o'z joniga qasd qildi degan gaplar ketyapti bu yerda. O'ziga qasd qiladigan unaqa xarakter yo'q. Unda xarakter yo'q edi bolani. Mana mahallamizda katta bo'lgan, mana o'qituvchisi, domlasi bilan o'qitgan, ilhom olgan. Unda doimishki bu bolalar, bolalar vasida. Mahallaning ichida. Oxirgi marta ko'rganlar bilan gaplashdinglarmi? Oxirgi marta ha, do'stlar o'sha kuni bo'lgan ekan-ku. Endi uni oxirgi kuni biz keyin chiqib qoldik, to'g'ri gap. Ular bo'lsa bilan o'qigan girpadoshlar bo'lgan. Endi biz uni eshitib keyin chiqib keldik baqa. Ular endi faqatda tushganini, bolani ashtiga tushganini guvohlar aytishyapti. 12 kundan beri shu yerdasizlar. Shu yerda mahalla aktivlari, bolalar hammasi shu yerda aktiv ismi almashtiriladi. Endi Xudoim tezroq bolani mahalla ko'yi uchun ota-onasini chiqarib bersa, yutuq bizikida endi uka. Abdulaziz o'zi yaxshi yigit edi. Salom aliki joyida. Ota-onasiga juda yaqindan yordam berardi. Boylar yoshlar. Paxta mahallada ham onasi bilan chiqib paxta terimida ham aktiv yordam berdi. Juda yaxshi yigit edi. Har tomonda ham aktiv faol edi. Shu yaxshi tomonidan bilamiz uni. Shu endi yomon tomonini bilmaganmiz. Havo harorati 7 daraja sovuq, suvdagisi bundan ham 3 barobar sovuq deb bemalol ayta olamiz. Mana hozir g'avvoslarimiz bu yerda qo'lbola olov yoqilgan, bu yerda o'zlarini isitib, yana qidiruv ishlarini davom ettirishadi. Bundan tashqari qidiruv ishlariga ko'ngillilar ham jalb etilgan, favqulodda vaziyatlar boshqarmasi xodimlaridan tashqari va ular 12 kundan buyon Abdulazizni qidirish bilan band. Hali natija bo'lgani yo'q, lekin otaning faryodini ijtimoiy tarmoqlarda ko'rgandirsiz. Farg'ona kanalida cho'kib ketganiga shubhalar, asoslar bor va shuning uchun ham mana qidiruv ishlari jadallik bilan olib borilmoqda. Iltimosim, bolamni topib olayman. Topilsin. Topib olishini. Bitti edi o'g'lim, bitti edi o'g'lim. O'zing madad qilmasang, o'zing yordam qilmasang biz og'zimizni sudirdik, parvardigor. Mana 4 metr joy, 3 metr joy, 3 metr nariyani ko'rolmayapti Alloh. O'zing madad qilgan parvardigor, o'zing rahm qilgan madad. Parvardigor bandani ko'rib turibsan, qancha nola qilyapti xudoni, nolalar ijobat qilgan. Qancha insonlarni farzandlarni bergan Alloh. Jonni qatorda shu bolaga farzandlarni. Imom amal qilgan holda janozasini o'qishlikka nasib qilgan parvardigor, Alloh haqqi, uni chiqarib bergan parvardigor. Omid qilmagan. Bu kabi baxtsiz hodisalarni bo'lishi Katta Farg'ona kanalida birinchisi emas. Avval e'tibor bergan bo'lsangiz, o'tgan yilgi avgust oyida ham 2 nafar bir erkak va ayolni
Farg'ona katta kanalga cho'kib ketgani haqida xabar bergan edik va ularning murdalari 3 kun o'tib Farg'ona kanalini Bekbachcha mahallasidan o'tgan qismidan topilgandi. Hozirda qidiruv ishlari olib borilayotgan joy esa Yaziyovon tumanida hisoblanadi va bu manzilni nomi mahalla nomi Botqachi deb atalar ekan. Aynan mana shu Botqachi mahallasida bola o'zini suvga tashlab yuborgan aytilyapti va shu sababdan ham hozirda bu yerda qutqaruvchilar ham ko'ngillilar ham qidiruv ishlarini aynan mana shu manzilga yaqin bo'lgan 3 kilometr masofada qidiruv ishlarini olib borishyapti. Hozirda bu yerdagilarni ma'lum qilishicha 3 ta joyga postlar tashkil qilingan favqulodda vaziyatlar boshqarmasi tomonidan va mana shu postlarda hozir nazoratchilar turishibdi. Ya'ni agarda murda suv ustiga qalqib chiqadigan bo'lsa, uni ko'rish va qutqarib olish uchun. Guvohi bo'layotganingizdek, bugungi qidiruv ishlari yakuniga yetdi. Har kuni erta tong soat 6:00 dan 16:00 gacha bo'lgan muddatda qidiruv ishlari olib borilyapti. 16:00 dan keyin havo harorati juda ham pasayib ketishi sababli, undan tashqari qutqaruvchilar bu haroratda salomatligiga ziyon yetib qolmasligi uchun ham 16:00 ga qadar hozir mana qidiruv ishlari davom etdi. Lekin bugun natijaga erishilgani yo'q. Qidiruvning 13-chi kunida turibmiz. Ertaga ham qidiruv ishlari aynan mana shu vaqtdan, mana shu vaqtga qadar davom etadi va biz ham ertaga qidiruv ishlarida mana shu qutqaruvchilarga va ko'ngillilarga hamroh qilamiz. Voqealar rivojini esa aynan bizning kanallarimizda kuzatib boring. Fikr va mulohazalaringizni albatta kommentariyamizda qoldirishni unutmang. Bo'lsam xursand bo'laman shu bitta. Barim yuboz bo'lsam xudo xolasa. Hammasi yaxshi bo'ladi, o'zlaring aytmoqchi. Iloyim. Shuncha odam duo qilyapti, shuncha odam ana qilyapti. Ming marta rahmat. Hammaga rahmat. Rahmat hammaga. Mahalla ko'yiga. Xalqimiz, mana deysiz bu bolalar. Mana deysiz. Kechani kecha sovuqdi, sovuqdi men turishibdi. Rahmat sizlarga, mushodan kelibsizlar. Rahmat. Bek Aketov, ochiqlik siyosati bilan birga bo'l.